Hamma hammaga assalomu alaykum. Men sizlar bizni Yodgor Mirzajonov YouTube kanaliga a'zo bo'ling. Bizni yangiliklarda albatta kuzatib boring azizlar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Aynan do'stim Yodgor Mirzajonovdan har doim kuzatuvchi ashaddiy vafoli muxlislar. Mana Yodgor Mirzajonov o'zlarining kanallarini sizlar uchun ochganlar. Har kunki bir holatlarni, ijodiy yangiliklarni taqdim etib boradilar. Siz kuzatib boring. Men o'ylaymanki, bu videolarni ko'rib siz zerikib qolmaysiz. Aksincha bir madaniy hordiq olishingizga sababchi bo'lib qoladi. Tezda podpiskani bosing, layklarni bosing, qo'ng'iroqchani bosing, xullas bosing. Rahmat. Siz ham gazini bosing ijobiy. Hammaga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Mana Mirjon akamiz ham kelibdilar. Assalomu alaykum hamma-hammaga. O'rtoqlar Yodgor akani YouTube kanallariga obuna bo'linglar. Sizlar uchun eng so'nggi endi yangi ijodiy namunalarni shu kanalda sizlarga taqdim etadi. Xudo xolasa sizlar qo'llab-quvvatlasangizlar shu kanalni bir trendga olib chiqsa kerak. Samaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Rahmat.